Assalomu alaykum millionlar, o'yini bo'lgan futbolning ashaddiy ishqibozlari. E'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. Real Ramosga o'rin bosar topdi. Yaqindagina Ashraf Hakimi transferi bo'yicha kelishuvga erishgan Inter va Real Madrid yana bir futbolchining transferi bo'yicha hamkorlik boshlashga yaqin turibdi. Bu gal muzokara markazda Milan Skriniar, Slovakiyalik himoyachi Madrida Serxio Ramosning merosxo'ri sifatida ko'rilmoqda va Ispaniyalik himoyachining o'zi bunga rozilik bergan. O'tgan yil yozda Eder Militao uchun kurashga kirishdan avval ham Real Skriniar bilan qiziqib ko'rgan edi. Lekin unda milanliklar Milan uchun 100 million euro atrofida pul so'rashgan edi. Hozir esa vaziyat o'zgargan. So'nggi vaqtlarda Antonio Conte Milan Skriniarni zaxira o'rindig'ida qoldirib, Diogo Godinni asosiy tarkibda tushirishni ma'qul ko'rmoqda. Natijada himoyachining transfer narxi tushib ketdi va hozirda 50-60 million euroga baholanmoqda. Transfer uchun hal qiluvchi faktor himoyachining xohishi. Agar Yevropa Ligasi yarim finalda ham zaxirada qolsa, Skriniar o'z kelajagini Milan shahridan bo'lak joyda qurish haqida bosh qotirishni boshlashi ehtimol. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Rasman Willian Arsenal bilan 3 yillik shartnoma imzoladi. Yaqindagina Chelsea bilan shartnomasi yakunlanib, erkin agentga aylangan yarim himoyachi Willian faoliyatini Londonning boshqa bir grantda Arsenalda davom ettiradigan bo'ldi. Klub rasmiy sayti tarqatgan xabarga ko'ra, 32 yoshli braziliyalik futbolchi kanoniklar bilan 3 yillik shartnoma imzolagan. U yangi jamoasida 12-chi raqam ostida to'p suradi. Willian o'tgan mavsum Angliya Premier Ligasida 36 o'yinda maydonga tushdi va o'z hisobiga 9 gol hamda 9 golli uzatmani yozib qo'ydi. Willian: Arsenal jahondagi top klublardan biri bo'lgani uchun bu jamoaga o'tishga qaror qildim. Mikel Arteta boshqaruvi ostida yangi loyiha tuzilmoqda. O'ylashimcha, Arsenal yorqin o'yinlar ko'rsatishga loyiq klub. Men esa ushbu loyihaning bir qismi bo'lishdan xursandman. Arsenal oilasining bir qismi bo'lish aql bovar qilmas hissiyot. Men bu klubga sovrinlar qo'lga kirish uchun keldim, chunki jamoa shunga munosib. Har bir o'yinda g'alaba qozonish uchun qo'ldan kelgan barcha ishni qilish kerak, dedi Willian Sky Sport nashriga bergan intervyusida. Liverpool Bavariya bilan muzokaralarni boshladi. Liverpool Bavariya himoyachisi Thiago Alcantara transfer bo'yicha muzokaralarni boshladi, deya xabar berdi Bild nashri. Manbaning xabariga ko'ra, klub vakillari Bavariya sport direktori Hasan Salahamidjich bilan uchrashuv o'tkazishdi. Jurnalist Fabrizio Romanoning xabar berishicha, Myunxen klubi 29 yoshli ispaniyalik futbolchidan kamida 30 million euro ishlab olmoqchi. Uning so'zlariga ko'ra, Liverpool yarim himoyachi uchun buncha pul to'lashga tayyor emas va narxini tushirishga umid qilmoqda. Eslatib o'tamiz, 2019-2020 mavsumda Thiago Bavariya safida 37 o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Zidane super hujumchi tanladi. Arsenal hujumchisi Aleksandr Lyakazet faoliyatini Ispaniya chempionati tarkibida davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ispanlarning mashhur nashridan balon tarqatgan xabarga qaraganda, 29 yoshli fransiyalik to'purar jamoada o'zini ko'rsata olmagan Lukovichning o'rnini egallaydi. Real bu futbolchini qo'lga kiritishda Arsenal so'rayotgan yana himoyachi Dani Ceballosdan foydalanish mumkin. Kanonlilar asosiy hujumchi Aubameyangni qolishga ko'ndirgandan keyin Lyakazetni 30 million funtga qo'yib yuborishini ma'lum qilgan. Bavariyada Messini to'xtatadigan futbolchi bor ekan. Myunxenliklarning eng tezkor futbolchisi Alfonso Davies Chempionlar Ligasi chorak finalda Barselonaga qarshi bo'ladigan uchrashuv oldidan o'z fikrlarini izhor etdi. Biz turnirda g'olib chiqishga qodirmiz, kurashga tayyormiz. Kanadada futbol maktabida Chempionlar Ligasi uchrashuvlarini tomosha qilardik. Endi bu musobaqada o'zim ishtirok etyapman. Eng hayratlanarlisi shundaki, men o'zimga yoqtirgan eng zo'r futbolchi Messini to'xtatishim kerak. Tarafga til ojiz orzularim ro'yobga chiqyapti, dedi Davis. Yosh futbolchi muhim uchrashuvdan oldin o'z o'yiniga ishonayotgani, Messi bilan raqobatda o'zini yaxshi tomonlarini ko'rsata olishiga tayyorligini bildirdi. Bavariya boshqaruv kengashi raisi Karl Heinz ham kanadalik himoyachi argentinalik hujumchiga o'yin bermasligini ta'kidlamoqda. Agar Messi o'ng qanotdan hujumga o'tsa, Davis unga qarshilik ko'rsatadi. Bu mavsumda Davisni aldab o'tgan yoki undan o'zib ketgan futbolchi topilmadi, deydi Rumininga.
Bugün sizler yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklari masalalardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang kanalimizga. Albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.